Barchaga salom. Men bugun YouTube kanalida pulini yechib ko'rsataman bankka borib. Kelinglar, men sizlarga buni ko'rsataman. Bizda hozir ishlangan bir oyda 1285 dollar ishlangan. Bu mening shogirdimning kanali birinchi oy 1285 dollar pul ishlagan. Aynan mana shu pulni birga yechishga boramiz bugun. Video qilib ko'rsataman. Videoni ko'rishdan oldin like va obuna bosib, kommentariyaga yana nimalarni o'rgatishimni va ko'rsatishimni yozib qoldiring. Are you listening? Damn. YouTube kanaldagi pulni siz, masalan, noyabr oyida pul ishlasangiz, dekabr oyida yechsa bo'ladi. Hozir dekabr oyi, noyabr oyidagi pulni yechaman. Kelinglar, sizlarga noyabr oyida qancha ishlaganini ko'rsataman. Noyabr, birinchi oy 1283 dollar pul ishlagan. Mana shu pul hozir Google AdSense degan saytiga tushadi. Mana bu balans degan joyga tushsa, bu Google AdSense degan mana bu saytga tushgan bo'ladi va bu tomoniga o'tgan vaqtda bankka o'tgan, bankka tushgan bo'ladi. Hozir bankka bu pullar tushgan. Mana shu pulni men sizlarga yechib ko'rsataman. Aynan qayerdan bildingiz bankka tushgan desalaring, mana chek ham kelgan. 1285 dollar pul tushgan mana. Pul tushganligi haqida bizga mana ko'rsatib turibdi. Aynan mana shu pulni men sizlar uchun borib yechib ko'rsataman. Kelinglar, do'stlar, hozir yo'lga chiqamiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar, bu juda ham qiziq, menga ham va sizlarga ham. Bemalol YouTubedan pul ishlab yechsangiz bo'ladi. Uyda o'tirasizmi, davlat ishida ishlaysizmi yoki universitetda o'qiysizmi, hattoki maktab o'quvchilari ham YouTubedan bemalol pul ishlasa bo'ladi. Qo'ygan videolariga YouTube pul beradi. Men sizlarga bu pulni YouTubedan yechib ko'rsataman bank orqali. Faqatgina bank orqali yechsa bo'ladi. Kelinglar, bu pulni bankdan ham juda ham oson счёт ochirtiriladi. Счёт ochish nima? Swift счёт deyiladi. Borasizlardan pasportni berib, "Swift счёт ochib bering" desalaring, bitta raqamli счёт ochib beradi. Xuddi kartaga o'xshaydi. Juda ham tez ochib beradi. Ochgandan keyin o'shani YouTube'ga kiritib qo'yish kerak. Bo'ldi. YouTube'da pul o'sha счёт ga tushadi. Bankka borib, "Pulimni yechib bering" deysizlar, pulni yechib beradi. YouTube'dan keladi u pullar. Google'dan keldi deysizlar, bo'ldi. Tamom, pulni yechib beraveradi. U pulga o'zi, masalan, 100 dollar yechmoqchi bo'lsalaring, YouTube'da o'zini pulni olib qoladigan joyi bor. Masalan, 100 dollarga 20 dollar olib qoladi, 1000 dollarga ham 20 dollar. 10 ming dollarga ham 20 dollar olib qoladi. 20 dollar degan 200 ming pul qandaydir foiziga olib qoladi bankdan bankka o'tganiga va bankda o'zi 0,7 foizmi foizi bor. Bo'ldi. Tamom, YouTube'dan pulni yechib olaverasizlar. Men, masalan, har oyi pul yechaman. Sizlarga hozir shogirdimni pulini yechib ko'rsatyapman. O'zimdagi pulni yechib ko'rsatsam, нереально katta pul. Sizlar uni ko'rib ishonmasliklaring mumkin. Shuning uchun shogirdimnikini ko'rsatay. Sizlarga tajribali odamdan o'rganmoqchi bo'lsalaring, aynan men darslik chiqaraman. Sizlar kutinglar, men darslik chiqdi deb Telegramga aytaman. Barcha bemalol o'rgansa bo'ladi. Hamma juda ko'p kishi telefon orqali o'rgatmaydi, kompyuter orqali o'rgatadi. O'zbekiston sharoitida juda ham ko'p kishida kompyuter yo'q. Men o'zim telefon orqali o'rgataman. Hamma darslikda o'zim ham telefon orqali ishlayman o'sha pullarni. Faqat telefon ishlataman men. Kompyuterim bor, просто analizlarni qarab turish uchun kompyuter ishlataman men. Qolgan narsalarni telefonda qilaman. Telefonda montaj qilaman, telefonda YouTube'ga video qo'yaman, telefonda pul ishlayman. Bir dona telefon bo'lsa yetarli. U kompyuter 50 millionlik, 30 millionlik degan narsani eshittiringlar. Umuman kompyuter ishlatmasdan ham pul ishlasa bo'ladi. Men sizlarga buni telefon orqali o'rgataman. Darsligim chiqqandan Telegramga kanalimga chiqdi deyman. Telegram kanalimga o'tib olinglar, ko'rasizlar, barchasini men ko'rsatib boryapman. YouTubedan hozir borib pul yechamiz. Ketdik, yo'lga chiqaylik, bankka boramiz. Qani bo'lmasam ketdik. Hozir kun sovuq. Bir ikki kun avval qor yoqqandi va hozir kun sovuq bo'lib turibdi. Kurtka bilan shapka kiyib olamiz. Do'stlar, sizlarga aytsam, yoshlar shapka kiyinglar. Yoshlarni kattargandan keyin o'zi sezila boshlaydi nerv sistemalaring shamollagani. Shuning uchun hozir ketamiz, bankka borayotganda shapka kiyib boramiz. Ketdi unda. Do'stlar, men Surxondaryodanman, Termizdan. Hozir men Termiz Hamkor bankiga borib, pulni yechib ko'rsataman. Aynan uydan chiqib ketyapman. Bilasizlar, men sizlarga hammasini реальный ko'rsatib beraman har doim. Men o'zim. 5 yillik strimerman. Meni juda ham ko'p kishi taniydi. Shuning uchun Telegram kanallarimdan birinchi oydan 24 mingta odam bo'lib ketdi. 24 mingta odam YouTube bilim o'rgatish uchun hamma kiryapti, tajriba borligini bilyapti. Do'stlar, shuning uchun men hammasini реальный ko'rsatyapman. Odamlar menga ishonyapti, men ishonchni oqlayapman. Ketdi kunda pulni yechib sizlarga ko'rsatib beraman. Men yo'lga chiqyapman. Termiz atmosferasini ham ko'rsatib ketaman. Yo'l yo'lakay ketdi. Mana biz yo'ldamiz. Hozir Termizda mana soat Uztelecomni oldiga keldik. Hozir bankdan pul yechishga ketyapmiz, Hamkor bankka. Ketdi, yo'ldamiz. Mana do'stlar, bankka ham yetib keldik. Biz 11 dan oshibdi, siz soat qaranglar. 11:08 o'zi Hamkor bankka yetib keldik. Ketdik, bankka kiramiz. YouTube'da pullar yechamiz. Oltinchi Men raqamli hozir mijoz. ha, o'chirib qo'yganim keldi. Mana jismoniy shaxslar bo'lsamiz. Клиент номер Pul o'tkazmalari. 6. Вызывается к Pul o'tkazmalarini olish. Номер O'z chekni oldim, 85 Hamkor bank. Bizda очередь imiz keldi. Hozir pul yechyapti. Qog'ozlar o'zlari qo'l qo'yish kerak shu yerga. Yozadi, qancha pul yechayotganini chiqarib beradi va keyin kassaga boriladi. Hozir kassaga boramiz. Pulni yechamiz. Mana bizga 1218 dollar pulni yechyapmiz YouTube'dagini. 1285 edi bilsalaring. Bankdan bankka o'tganiga o'zini foizi bor. 20 dollarlar olib qoladi, 20 dollarchalar. Mana shu pulni hozir yechamiz. YouTube'dan kelgan. Hamkor bankdamiz. Hozir kassani oldiga keldik. Kassadamiz. Очередь bor, ikki kishi. Hozir yechib ko'rsatamiz. Mana bizga очередь keldi hozir. Pasport bilan buni qog'oz beryapmiz. Biz очередь dan hozir pul sanab beradi. Hozir ana oldi pasportni va qog'ozni. Pasport va qog'oz olgandan keyin hozir bizga dollar qilib beradi bankdan YouTube'dagi pulni yechamiz. YouTube. Zo'ra har oyda YouTube'dan pul yechsa bo'ladi. Hozir qo'l qo'yadi. Shogirdim bo'ladi do'stlar. Hammasini o'zim o'rgatib turibman. YouTube'da qanaqa video qo'yish, qanaqa qilib pul yechish. Ana qo'l qo'ydi, hozir pul beradi. Hammasini sizlarga реально ko'rsatyapman. YouTube'dan bemalol pul yechsa bo'ladi. Hamma O'zbekistondan turib bemalol ishlasa bo'ladi. Universitetda o'qiysizmi, ishda ishlaysizmi, uyda o'tirasizmi, uy bekasi bo'lasizmi, bemalol YouTube'dan pul ishlab, pul yechsa bo'ladi. Hozir kassadagi ham gurung beryapti. Pulni YouTube'dan yechdingizmi deyapti. Shu yerdan ishlasa ham bo'ladimi, shu yerda turib deyapti. Mikrofon menda turibdi-da, shu uchun sizlarga eshitilmayapti uncha. Mikrofon menda turibdi. O'sha yerda. Tezroq bo'lsa ekan, men ham siqilib ketdim, sizlarga video qilaman. Gurung. Hozir yechib beradi. 2 minutlik video bo'lib ketdi mana shu kassadan pul olguncha. Shtir-shtir etib hozir beradi. Hozir oladi. Past gapirayotganim sababi hech kimga jalb qilmay o'zimga demoqchiman. Hamma menga qarab qolmasin. Kamera ushlab turibman-da, chunki noto'g'ri tushunishi mumkin. Nima bo'lib ketyapti. Shuning uchun past gapiryapman do'stlar. Ana hozir bu 100 mingtaliklar berdi. Hozir yaqinlashtirib ko'rsam, yana dollar ham berish kerak. Bu 100 mingtaliklar bergani, dollari, masalan, 90 dollar, 80 dollar bo'lib qolar ekan. Ana shuni so'mda qilib beradi, qolgani dollar. Ha, dollar bilan beradi. Ha, dollarni hozir dollar 3000, 4 minutlik video bo'lib ketyapti, tezroq. Bunyod, voy, nomerini olib qolyapti. YouTubeda o'rganmoqchiman deymanda, kassadagi nomerni YouTubeda man qidiryapti, YouTubeda o'rganmoqchi ekan. Eshitdim, yo'q. Bunyod, tezroq bo'l. Ham bo'ldi, olyapti. Pulni berdi dollardan. 5 minutlik video ketdi. Oy, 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 dollarni qarang, sanab oldim. Hop. Necha dollarda? Ushlab tur kamerani, sanab olaman. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, 11, 12. Mana 1200 dollar. Qolgani so'mda olindi. Do'stlar, mana bankdan chiqdik hozir. Hamma pul bizda. Hamkor bankdamiz. Termizdagi Hamkor bank. Yo. 10 000 dollar, 20 000 dollarlab yechsa bo'ladi bemalol, do'stlar. Bemalol. YouTubedan. Xullas, o'zimni ham ko'rsatib qo'yay. Mana meni tovar. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, 10, 11, 12. Qolgani so'mda. Shogirdim man. Bo'pti, do'stlar, videoga layk bosib, obuna bo'linglar. Kimdir o'rganmoqchi bo'lsa YouTube'da shaxsan o'zim professional darajada o'rgatib, darslik chiqaraman. Telegram kanalimga o'tib olinglar, barchasi Telegram kanalimda bo'ladi. YouTube'da bemalol O'zbekistonda turib YouTube'dan pul yechsa bo'ladi, ishlasa bo'ladi. Gazim bosinglar. U pul ishlab bo'lmaydi degan do'stlaringga, masalan, ko'p kishi qishloqda turadigan insonlar uncha YouTube haqida bilmaydi. Masalan, men ham chekkada joyda turganman, lekin qiziqishim bilan pul topishni YouTube'dan pul topishni o'rganganman. Meni ham do'stlarim ishonmagan, YouTube'dan pul topib bo'lmaydi, umuman, harakat qilib nima qilasan, vaqting ketadi degandi. Ular hozir Rossiyada ishlab yuribdi, men esa O'zbekistonda uyda o'tirib, zo'r daromad qilib, moshin, uy, hamma narsa olib yuribman. Shuning uchun gazim bosinglar, hech kim gapida aynib qolmanglar. Ko'rib turibsizlar, men sizlarga isboti bilan qilib beryapman. Bo'pti.